kan malai kel barma yolunda kan malai manga sen yaray sen manga sen yaray manga sen yaray sen manga sen yaray manga sen yaray sen manga sen yaray manga sen yaray sen sana man yaray Millet mi sen canı tanıyor? Mengi bir etler
erkin zaman. Uçmaz bostana Рахмет. Ай? Рахмет. Рахмет, опа, рахмет. Еткездім. Рахмет. Аман болыңдар, рахмет. Рахмет, қызым. Рахмет. Өліңізден мі? Яқшы. Әзіз достлар. Әзіз достлар. Келсет, сәне Бәрханның ки. Енді мен бір тәбіріклесе келіп әдім. Келіңізлерің, сөздеріңіз сынмасын. Аналар әнәм дермен хаққында бір әшуллах. Мәйлісілен тәләбіңізді бінаған. Сәне Бәрхан, кетчіресен. Yes, sir.
qolari dog'da taribidor seha chaqda muhaddasa ya qorodana el bahorni onam dena muhaddasa Eşkullarını toylarınıza gelip kaytıp veriş Kudayım bana nasip etkey. Hemen izli kanadanınızda yakşı küller toylar bola versin. Bizlerini çakırıp epkele verin. Sizlerini doğularınız pulunuz gerek yemez bana. Yine doğulur gül hava. Şunun için bir melal almak arafanızı toya çakıra verin sizlerin pulunuz gerek yemez. Şunun ile hizmet kılıp getirmez. Sağ olun. Aman bolun, salamet bolunlar. O'zbekiston turkmani, Qozog'iston xalq artisti, professor Bastakor, ustoz san'atkor Olmaxon Hayitovaga yana bitta chiroyli qarsaklaringiz. Xush kelibsiz. Salomat bo'ling, quvvat tilaymiz Olmaxon opa. Shabnamga yuvingan yaproq so'zimi yoki buloqlarning shaffof qo'shig'i. San'at degan go'zal uning o'zimi yo san'atmi uning mangu oshig'i Sanobar Matmurod.
Ha. Harsaklar, harsaklar mısın? Yaşayın. Subdiyona grupning go'zal qizlari. Raqslari yoqdimi? Mana shu raqslarni sahnalashtirgan go'zal qizlarimizni, chiroyli raqslarini bugun sizlarga taqdim etgan bir opamiz bor. Biz oddiy qilib Oysha opa deymiz. Ismlari aslida Aytbaganbetova Aytbatsha Bekberdiyevnani davraga taklif etamiz. Bosh raqs o'rgatuvchisi. Sizlardan talab qilinayotgan o'sha ikkita qo'lni bir-birlaringizga urib tursalaringiz qars etgan ovoz chiqadi. Albatta, bugun mana shu yashillar deb nomlangan konsert dasturini tayyorlashda ko'plab insonlar mehnat qilgan Sanovar Matmurodova bugun mana shu davrada sizlar bilan tiydorlashdi. Ularning beminnat xizmatlari juda ham katta. Ruxsat bersalaringiz birin-ketin tez-tez ular bilan sizlarni tanishtirsam-da, keyin yana konsert dasturimizni davom ettirishni o'ylab ko'ramiz. Demak, navbatdagi insonni davraga taklif etaman. Sozanda yigitlarimizni ko'rdilaringiz. Oq ko'ylak, qora shimda hammasi bir-biridan go'zal barno yigitlar. G'ijjakda Erkinjon Xudoyberdiyevlar. Doira Shirinboy Yamgirov. Sintezator Otabek Sultonov, akordeon Ahmadjon Bekjonov, qo'shnay Ikrom Matamov, doira Nizomiddin Hayitboyev, torda aslida o'zini ham chiroyli ovozlari bor, o'ziga xos san'ati bor. Bugun torda turib Sanobar opaning yonlarida yelkama-yelka xizmat qilgan Asadinjon Bobaqulov. Doira Sherali Saimov. Yana bir sintezator yigitimiz Boburjon Qurbonov. Gitarada Nurqul Mamatov. Bet vokalda turgan yigitlarimizni ko'rdilaringiz, bittasi achkidaydir, bittasi mana o'ylanmagan yigitlarimiz o'zlarini reklama qilib turishdi. Yashasinlar Anvarjon Jo'raqulov, Ikromjon Abdullayevlar. Sog' bo'lsinlar. Ovoz operatorlari, ovozimiz yaxshi bordimi bugun sizlarga? Mamnun bo'ldilaringizmi? Tanıştırsak arzırken mamasam Umur Zavcan Aşurov Abdurrahim Can Sakim Bunlar yaptı çırağla karsaklarınız Yani bir opamız korunma yaptı Hazır isimlerini etsem bari kim devam edin gelediler Almeşova Nadejda Anatolyevna Lübov Stanlı uçumuz Nadejda Anatolyevna Kamdarona Lekin mehnatları katta opamız Şimdi Bugün mana shu o'tirishlaringizni bir umrlik tarixiy zarvaraqlarda muhrlab qoladigan ta'sirchi yigitlarimiz bor. Bugun bu oqshom 1 yildan keyin, 2 yildan keyin keyingi konsert dasturida sal xotiralarimizdan ketishi mumkin. Lekin har safar mana shu tasmalarni ko'rganda, mana shu tasvirlarni ko'rganda
yangidan yangi xotiralar, yana go'zal lahzalar bizning hamrohimiz bo'ladi. Bugun mana shunday shohona oqshomni tasvirga olayotgan G'ayrat video studiyasi yigitlariga qarsaklaringiz. Va direktori G'olibjon Xamberdiyevni men davraga taklif etaman. G'olibjon, G'ayrat video studiyasi yigitlari, sog' bo'lsinlar. Endi aziz mehmonlar, o'zlaringiz ham sezdilaringizmi, sezmadilaringizmi? Lekin sizlarni ham sur'atga tushirishdi, chunki album qilinadi. Mana shu sur'atda tushirishda yigitimiz mana ko'z o'ngillaringizda suratga tushirayapti hozir ham. Zokir foto studiyasi direktori G'olibjon Nigmatovni men davraga taklif etaman. Marhamat. Albatta, yaxshilar deb nomlangan konsert dasturiga imkon qadar harakat qildik. Ko'ngillaringizdan joy olishga, qalblaringizni zabt etishga. Endi qanchalik uddaladik bilmadik-ku, lekin bizning niyatimiz, Sanovar opaning niyati bugun mana shu yerda xizmat qilgan insonlarning niyati bitta edi. Hamisha yaxshi qo'shiqlar sizlarga hamroh bo'lsin. Endi Sanovar opa go'zal. Go'zal. Manam chakka emasman. Lekin mana shu bizlarni go'zalligimizni yanada sayqallantirgan bir go'zal qizimiz bor. Menimcha davrada o'tirgan bo'lsalar kerak, Manzuraxon Kamolova. Prichoskalarimiz yoqqan bo'lsa, tichiroq qarsaklaringiz shu qizimizga. Rahmat. Va hali yuqorida o'tirgan ekanlar Manzuraxon. Sog' bo'ling. Va albatta biz hali Sanobar Matmurodovadan ko'p xo'p, yaxshi-yaxshi qo'shiqlarni kutib qolamiz. Faqat sizlar sog' bo'lsalaringiz bo'lgani. Yana yangi qo'shiqlarda, yangi konsertlarda sog' va omonlikda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Xush kelibsizlar. Qanabiylaringizga qasonatlar bo'lsin.